Hey O'zbekiston! Bugun Turkiyaning eng go'zal shaharlaridan biri, O'rta Yer dengizining gavhari go'zal Mersin haqida bir suhbatlashamiz. Mersin bu tarixiy boyliklar, uzoq yillar davomida ko'plab sivilizatsiyalarga mezbonlik qilgan bu noyob shahar o'zining tabiiy go'zalliklari va madaniy merosi bilan ko'pchilikni maftun etadi. Siz orzu qilgan shahar shirin shakar mevalari bilan o'ziga jalb qiladi. Bu sitrus bog'larini gullagan payti har bir insonni maftun qilmay qolmaydi. Eng asosiysi, bu mevalar yil 12 oy sizlarni go'zallik bilan o'ziga maftun qiladi. Mersin oltin qumli sohillari, chiroyli plyajlari, yashirin qirg'oqlari va orolchalari bilan o'zini ta'sirchan shahar kabi ko'rsatadi. Bunga maftun bo'lmay iloji yo'q. Zamonaviy uy-joy loyihalari, dengiz bo'yidagi yashash joylari va har qanday budjetga mos keladigan ko'chmas mulk imkoniyatlari bilan Mersin bu yangi boshlanish, dam olish va sarmoya uchun ideal shahardir. Bunda esa Miel Mersin kompaniyasi xizmatingizda.